Assalomu alaykum, Buloqboshi axboroti. Aholi salomatligini mustahkamlash maqsadida o'tkazilayotgan chuqurlashtirilgan bepul tibbiy ko'rik. Bugun Buloqboshi tuman tibbiy yordam ko'rsatish bo'limi 22-chi oilaviy poliklinikasining Sarbontepa filialida bo'lib o'tmoqda. Buloqboshi tumanida shunday tibbiy ko'riklar jadval asosida o'tkazib kelinmoqda. Yirmikinchi oila poliklinikasining Sarbontepa filialida Sarbontepa mahalla fuqarolar yig'ini yashovchi aholisini ko'p tuman, ko'p tarmoqli markaziy poliklinika shifokorlari tomonidan chuqurlashtirilgan bepul tibbiy ko'rikdan o'tkazish tadbiri bo'lib o'tdi. Shu kuni tibbiy ko'rikdan 231 nafar fuqarolar, shundan 45 nafari bolalar, 85 nafari 40 yoshgacha bo'lgan fuqarolardir. 101 nafari 60 yoshdan oshgan fuqarolar tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Shuningdek, uyda yashovchi davolanib tibbiy ko'rikda chiqa olmay qolgan 3 nafar fuqarolar uyida tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Tibbiy ko'rik yakun bilan 97 nafar fuqarolardan turli xil kasalliklar aniqlanib, 11 nafari shifoxonalarda davolanishga, 83 nafari ambulator sharoitda davolanishga, 3 nafari sanatoriyalarga dam olishga tavsiyalar etildi. Hurmatli vatandoshlar, hamshaharlar, hamqishloqlar, bizning Sarbon 33 kanaliga obuna bo'ling. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Va Buloqboshi tuman hokimligi matbuot markazi kanaliga ham obuna bo'ling. Sog' bo'ling, omon bo'ling.